Assalomu alaykum, aziz va hurmatli she'riyat shaydolari. Kanalimga xush kelibsiz. Hozir o'qib beradigan she'rimning nomi Bergin shifolar deb ataladi. Dardlar bergan egam, bergin davolar. Darding bu sinovdir, bergin choralar. Mehringdan joy ko'rsat, to'lsin ko'ngillar. Biz bandangga o'zing bergin shifolar. Qolmadi tanlarda quvvat majollar, dardu azobdan qiynalar jonlar. Shifo istar sendan qancha insonlar, biz bandangga o'zing bergin shifolar. Dardimizni olgin, bergin darmonlar. Rahming kelsin Rabbim, bergin imkonlar. Yurakda qolmasin orzu armonlar, biz bandangga o'zing bergin shifolar. O'zingdan o'zgaga qilmagin zorlar, nazaringni solgin, etmagin xorlar. Dardlardan xalos et, berma ozorlar, biz bandangga o'zing bergin shifolar. Yolvorib qilarmiz ko'p iltijolar, ey Tangrim, o'zing bergin najotlar. Ijobat aylagin bizni duolar, biz bandangga o'zing bergin shifolar. Quyidagi she'rimning nomi Allohim deb ataladi. Alloh, Alloh, Allohim, sensan pushti panohim. Talpinar senga jismim, tanim, jonim ham ruhim. Alloh, Alloh, Allohim, mehring istar bu qalbim. Yoshlarga to'ldi ko'zim, didoringga zor o'zim. Alloh, Alloh, Allohim, beray senga bor mehrim. Sezarmiddi yuragim, yonimdasan sen doim. Alloh, Alloh, Allohim, yetkay iltijo ohim. Kechir o'zing gunohim, madad bergin ilohim. Hozirgi she'rimning nomi Inson umri deb ataladi. Insonni umri gulga o'xshaydi. Unib o'sadi, qiyg'os gullaydi. Qanchalar sevib sen ardoqlasang, ko'zlarni quvnatib shuncha yashnaydi. Gullarga mehring ko'rsatsang har bor, g'unchalar ochar kelganda bahor. Mahliyo bo'lasan chiroylariga, dillardan qochar har qanday g'ubor. Inson ham guldayin mehrga zordir. Ishqsiz ko'ngil go'yo misli qordir. Mehru muhabbatdan qalb olar orom, sevgisiz dunyo ko'zlarga tordir. Gullar ochilibla bo'y cho'zsinlar, ko'zni quvnatib chiroy ochsinlar. Dunyolarga shodlik ulashib, insonlar ko'ksini bezab tursinlar. Bu she'rimning nomi Tun deb ataladi. Qorong'i tun qo'ynida to'yib yig'lab olaman. Sukunat olamida xayollarga tolaman. Yurakdagi dardlarim oyga to'kib solaman. Orzular qurshovida tongla yolg'iz qolaman. Dil to'ridan tug'yonlarim vulqondek otilar. Bog'langan o'ti gullar asta-asta ochilar. Shabadalar o'ynashib sochlarimni tortqilar. Atrofga ziyo tarab tong yog'dusi sochilar. Uyg'onmoqda borliq, umid tongi otmoqda. Hayajondan bu qalbim otash kabi yonmoqda. Ko'zlarimdan quyilib quvonch yoshi oqmoqda. Allohimni yaxshi kuni menga kulib boqmoqda. Quyidagi she'rimning nomi Dunyoga berilding deb ataladi. Hech to'ymas boylikdan seni ko'zlaring. Birovga bermassan oshu non tuzing. Juda baland chiqar ovozing, so'zing. Nafsingga qul bo'lding, qul bo'lding o'zing. Saxovat urug'in sochmas bu qo'ling. Anglamay qolding o'ngiyu so'ling. Shayton yo'llarida yugurding, yelding. Bilmassan ne uchun dunyoga kelding. Bu dunyo moliga juda berilding. Gerdayib, g'o'dayib buncha kerilding. Xoyu havaslarga uchib talpinding. Oxiri pufakdek shishib yorilding. Topgan moling sarfla Alloh yo'lida. O'yinchoq bo'lmagin shayton qo'lida. Bilsang sen berganing borar yoningda, yashirgan mollaring qolar joyida. Bu she'rimning nomi Kapalak deb ataladi. Gulzor uzra kapalak uchishar misli malak. Gul atrofin aylanib hech tinmas joni halak. Aylanishib chopishar, guldan gulga qo'nishar. Gul hidlarin qizg'anib bir-biridan qo'nishar. Bir zum orom olmaydi, qanot qoqib tolmaydi. Umri qisqaligini hayhot aslo bilmaydi. Hozir o'qib beradigan she'rim bolalik haqida. Bolalikka qaytgim bor, shodu quvnoq bo'lgim bor. Ota-onam bag'rida erkalanib yurgim bor. Vaqt orqaga qaytsaydi, bolaligim kelsaydi, beg'ubor yoshlik chog'im yana menga boqsaydi. Vaqt g'ildidagi aylanar, umrimiz o'tib borar, ammo bolalik yodi hamon esingda qolar. Qaytsaydi u zamonlar, tashvishsiz kechgan onlar, bolaligim, yoshligim hamon o'ziga chorlar. Yaqinlarim ko'rgim bor, qo'llarini olgim bor, bag'rimga mahkam quchib diydoriga to'ygim bor. Afsus vaqt qaytmaydi, yoshlik qayta boqmaydi. Har bir kuning qadrla, boshqa qaytib kelmaydi. Quyidagi she'rimning nomi Qushlar deb ataladi. Borliq yorishmoqda, tong otmoqda, mayin shabada asta esmoqda. Qushlar chug'uri tutib atrofda, qulog'imga ajib eshitilmoqda. Go'yo ibodatga chorlamoqda, bandalikni bizga eslatmoqda. Qushlar duoda-yu biz uyquda, Alloh kechirgaymi qiyomatda. Tongla turib sen qilsang shukrona, Alloh ishqida bo'lsang devona, tilovatlar qilsang yona-yona, farishtalar bo'lgaylar parvona. Tongla tursang gar rizqing balanddir, qut barakat ham asli shundandir. Tashvish g'amlarni qalbingdan sidir, Yaratgandan sen mag'firat qidir. Ushbu o'qigan she'rlarim sizlarga albatta yoqadi degan umiddaman. Yana sizlar bilan ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'linglar. Barchangizni Allohimning panohiga omonat topshirdim. И всем пока!